Hozirgi ijro etiladigan qo'shig'imni onamni ruhlariga bag'ishlayman. Va o'zim ichkimdagi hissiyotlarimni gapirib bermoqchi bo'lib juda ham ko'p harakat qildim konsertdan oldin. Lekin bu gaplarni hozir shu davrada gapirish uchun gapirish qo'limdan kelmaydi deb shu so'zlarimni yozib sizlarga eshittirmoqchiman. San'atning noni sho'r deyishardi. Rost ekan. Juda xudbin bo'larkan san'at deganlari. Faqat uni deyishingiz, mudom o'ziga xizmat qilishingizni talab etarkan. Bu yo'lda topganlaringiz uchun badal so'ralarkan. Bu badalning bahosi esa bir umrlik pushaymon ekan. Onam meni yolg'iz o'stirdi. Qiynalsa ham nolimay, turli ta'na malomatlarga dosh berib, hasratini ichiga yutib katta qildi. Bolam otasizlikdan o'ksimasin deb astoydil tirishdi. Boshqalardan kam bo'lmasin dedi. Yemay yedirdi, kiymay kiydirdi. Toshkentda o'qib yurgan paytlarim onamni ko'rgani Andijonga borsam, qo'limga pul tutkazardi. Ichim uzilardi. Axir men yigit kishiman. Onam meni emas, men onamni boqishim kerak aslida. San'atdan non topaman deb, nom qozonaman deb onamga vaqt ajrata olmay qoldim. Hozir o'z ustimda tinmay ishlashim kerak deb, onamni orzularini ro'yobga chiqarishim kerak derdim. Vaqti kelib menga bergan mehrini 10 hissa qilib qaytaraman. Izzat ikromini joyiga qo'yishga hali ulguraman deb o'ylardim. Axir onam hali yosh edi. Endi 50 ga to'lgandi. Xudoga shukr, san'atkor bo'lib tanilgan kezlarimni ko'rdilar. Ortimdan yaxshi so'z eshitib, ko'ngli ko'tarildi. Lekin baribir yolg'iz jigarbandiga to'ymay ketdi. O'sha payt shifoxonada, jarrohlik stolida o'g'lim san'atkorda, o'g'lim hozir xizmat safarida deb shifokorlarga maqtandi. Men esa sahnaga 2 qadam qo'yishim bilan onamni joni uzilgan ekan. San'at oldidagi, muxlislar oldidagi burchimni bajaraman deb farzandlik burchimni boy berdim. Vidolashmay qoldim volidam bilan. So'nggi so'zlari armon bo'lib qoldi. Jon berar paytda onaizorimning ko'zlari meni axtarib ketdi. Onam hali yosh, qariguncha hali ko'p huzurimni ko'radi. Hali mehrimga qondirishga ulguraman deb so'nggi damiga ham ulgurmay qoldim. Mushfiqamning uyqusiz tunlar bag'riga bosib aytgan allalari bugun bo'g'zimda faryodga aylandi. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jolasi onam. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, Ko'zlarim sog'inch jalasi onam. Hasratlarin ichga yutgan, dardim aytolmay berkitgan, meni kelishim zor kutgan onam. Hasratlarin ichga yutgan, dardim aytolmay berkitgan, mening kelishim zor kutgan onam. Onam, onam, yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim. Yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim, g'animatim chiroyligim onam. G'animatim chiroyligim onam. Yayrab quvnab yurmaganim, davru davron surmaganim, yayrab quvnab yurmaganim, davru davron surmaganim, so'nggi dam ulgurmaganim onam. So'nggi damda ulgurmagan onam. Dardu ustam birlam qarab, ko'zlari meni axtarib, dardu ustam birlam qarab, ko'zlari meni axtarib, vidolashmay ketgan g'arib onam. Vidolashmay ketgan g'arib onam. Omonatgina mehmonim, yolg'izim tanho insonim, so'nggi so'zlari armonim onam. Onam, boshida tuhmat toshlari, baloyu kulfat toshlari, toshdan qattiq bardoshlari onam. Boshida tuhmat toshlari, baloyu kulfat toshlari, toshdan qattiq bardoshlari onam. Umri sokin g'amginginam, endi manguga jimginam, yuvoshginam mo'minginam onam. Yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim, g'animatim chiroyligim onam. Onam, onam, onam. Botir Qodirov.